Akalar, assalomu alaykum. Akalar, bitta gapda. Misol, men 500 minglik kaptar baqsam, siz ham 500 minglik kaptar baqishingiz shart emasda. Hamma o'zini buni topayotgan daromadiga qarab baqadi. Misol, mana kaptar. Hozir buni Andijonga ketyapti, Andijon jahon bozoriga. Mana tumshuqlari, ko'zlari, oq ko'z. Nari tomoni bunaqa emas, gullari. Mana bunday qilib qo'ying. Hali to'plab anaqa qilmasdan hammamiz sharoitga qarab kaptar baqaveramiz. Ishqibozlik. Hali oshingandan baqamiz endi. Hammadan keyin qolganlari ko'zda mazarasi par tushdi. O'zlari yotishni boshladi. Bitta, ikkita mana ular bo'lmadi, orada aytib ketay, bu tuxum tushib ketib qoldi. Modalar joy talashib urishdimaydi. Bu mana moda bilan bu moda joy talashib urishdi. Keyin ikkita uchmani kuchlilar. Ko'z tegmasin. Ular o'zlari kirishibdi. Ancha nasrenalar yuz bo'lib ketdi bizda ham. 3 ta nechta oldi? Bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta ekan bu. 4 ta oldi. Uchmani zo'rlari. Mana qo'shdik. Moda. Keyin mana 5 ta oldi. Bunisi modasi. Nar qo'shdik, qattiq o'chadi bu ham. Paypoqlar o'sadi, sinadigan paypoqdan sinib ketgan. Kuchli qo'shdik. Ular endi bu qo'shtig'imizni juda chinniydi. Kaptar uchashdan bilmaymiz-da. Bu bunga juplash olganda. Endi bunga boshqa moda olamiz. Sevgi, muhabbat edi. Bu tuxum qo'yadi mayerga, mono gnezdoga qo'yadi-da, bu bittasiga qo'yadi. Keyin ovardim, tushib ketib qolibdi tuxumi. Keyin olib endi hozir mayda yotishadi. Endi manaqa jomcha olib qo'ydim. Jomchaga qo'yamiz hammasiga. Qo'shtoqda kallasi ketib qatib qolgan. O'zi kalla ketib turib shunaqa qilib qatib qoldi-da. O'zi qishayib qoldi. Aylanmadi, shunda qishayib qatib qolgan. Buni yaxshi zo'r, ko'zlari ham zo'r, paypoqlar vaqti katta bo'ladi buniki qo'shtoqda. Uchadi ham bu kaptar. Mana yonbosh telefonlar. Lekin modani ham bo'y basti. Nar bilan teng turibdi, qaranglar. Modani ham bo'y basti zo'r. Xo'sh. Hozir endi bitta turbachiga jup olsak tamom.